Urg'ochizlarga, obunachilarimizga urg'ochilarni haqiqiy noyoblardan topib qo'ydim, hurmatli obunachilar. Videoda erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Sizlarga chiroyli, manfaatli video qilib berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Qo'chqor boshqonlari, hurmatli obunachilar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aka ukalar. Akalar, xudo xohlasa, biz video съёмка larimizni sizlar uchun Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'ida olib boryapmiz, akalar. Videolarimiz yoqsa, akalar, bittadan like tugmachasini, akalar, ayamaysizlar. Mana, hurmatli obunachilar, xudo xohlasa, qo'ylarni haqiqiy ярочка lardan, zo'rlardan do'stimiz Akmaljon olib kelib qo'yibdilar. Erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Xo'p, kalar, hafta kunimizga bugun dushanba, число larimiz 20 iyul 2026 yil. Boshlangan kunlar hammalaringga xayrli, barakotli o'tsin. Akalar, biz video съёмка larni boshladik, xudo xohlasa, erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Akmaljon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Murodjon. Assalomu alaykum, obunachilar. Obunachilarga, Murodjon, ярочка lardan kelib qo'ydik. 3-4 partiya ma'nili ma'noli qo'ylarimiz bor. Oxirida ko'rib turibsiz. Qo'chqorlar bormi, Akmaljon? Qo'chqorlardan ham bor. Puli yengil, arzonida. Bo'ldi, joning sog' Oxirida bo'lsin. ko'rib turibsiz. Murodjon, Hop. hop, kun issiq. Video qisqa qisqa olamiz, obunachilar vaqtini olmaymiz. Qo'ylarni qiynamaymiz. Tez tez olaveramiz, tez tez ma'lumotni beraveramiz, Murodjon. Bo'ldi, joning sog' bo'lsin. Xo'p, birinchi partiyamizga nechta dona 4 berdi? dona urg'ochi, Murodjon. 4 dona. Tayyor variantida. Simjun variantlardan ekan. Simjun variantlarida. Стойка larga alohida ahamiyat berasizlar. Orqa boshlari, hamma yog'i ideal darajada ekan. Qo'ylarimizni qarang, akalar. Xudo xohlasa, dumbarazlari. Ярочка, Murodjon. Uchalasi, akalar, ярочка ekan mana, akalar. Birinchi bolasini o'zlari olishadi. Hali tug'magan, a? Hali tug'magan. Hali tug'magan ekan, akalar. Qaranglar, xudo xohlasa, quloq boshlariga alohida ahamiyat berasizlar. Quloq boshlari ham uzun uzun, shalpon quloq variantida. Mana bularni oldi igiz tumori ham bor ekan, akalar, qaranglar. Shalpon quloq variantlarida. Simjun qo'llariga ham bir xil e'tibor berishdi. Qo'llari ham zo'r, akalar, oyoqlari stakan tuyoq hammasiniki. Juda chiroyli, akalar, mana. Akmaljon, bularni bo'y basti nima deymiz, do'stim? Qo'ylari, Murodjon, birdan o'lchab ko'rsatib beramiz, Murodjon. Ha, birdan o'lchab ham ko'rsatamiz. Xo'p, yosh oylari qanaqa? Bir xil. Murodjon, bular bir dona to'rtchimiz bor. Qolgani endi tish yoryapti. Masalan, 11 oylik, 12 oylik olishaveradi. Bunisi-chi? Buni sal barra. Barra, bir dona barra. Ha, bir Ikki dona. Ular endi tish yoryapti, Murodjon, ikki donasi. Bir dona to'rtchi bor. Akalar, yani ikki tish, ikki tishga olaveraylik. Ikki tishga Ikkita, ikkita, olaveraylik. ikki tish. Ha, bitta mana buni to'rt tish dedingizmi? Buni ikki tish ham deb bo'lmaydi-da, Murodjon, mana mana. Endi tish yoryapti. Mana. Endi tish yoryapti. Endi tish yoryapti. Endi tish. Metrda olib keling, metrda o'lchab o'taylik. O'lchab ko'rsatib beramiz. Mana. Chiqqani olishaveradi, Murodjon, hammasi bir xil tashdi. 75 plyus ekan. Mana, akalar, xudo xohlasa, chiqqaniga olaver ekansizlar, xudo xohlasa. Hammasi standart bir xilda ekan, mana, akalar. Xo'p, yeb ichishda muammosi yo'q. Xudo Yebisda girama muammosi yo'q. Yedirib ichirib quvvatlanishaveradi. Bemalol. Muammosi yo'q. Mana, akalar, yurish turishlari haqiqiy zo'r qo'ylar, mana. Hammasi standart bir xil. Bachka qo'ylar emas. Mana, стойка larga alohida ahamiyat berasiz, стойка lari ham juda chiroyli, xudo xohlasa. Sharpon quloq variantlardan. O'zim qo'yib olaman degan aka-ukalarga bemalol tavsiya qilaveramiz, mana. Haqiqiy yoshidan zo'rdan boqaman deganlar aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, xudo xohlasa, Akmaljon, buni hammasini bir joyga olgan odamga nima deymiz narxini? Narxiga o'taveramiz. Oldi osti gap keragi yo'q. 6,5 million so'mdan Vodiy bilan Toshkentga yetkazib boraveramiz. 6,5 million so'mdan. Ha, O'zbekiston bo'ylab qolgan viloyatlarga kelishgan holda. Aytilgan narx hozir Samarqandga yetkazib borib beramiz. Joningiz sog' bo'lsin, akalar. Aytilgan narx hammasini olsalaring, xudo xohlasa. Bir joyga olsa Samarqandga yetkazib. Samarqand mashina telefon ham issiqda qizib ketyapti. Xo'p, bir joyga xudo xohlasa 6 million 500 ming so'm narx aytilyapti. Tanlab olishga savdosi bor ekan, akalar. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar, ishlaringda xudo xohlasa telefonda Akmaljon xudo xohlasa bitirib beradilar. To'g'rimi, do'stim? Bitta olsa ham telefon o'xshasa ishlari bitadi, xudo xohlasa. Bo'ldi. Akalar, xudo xohlasa Ishlari bitadi. yoshidan boqaman deganlar aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa biz keyingi partiyalarga o'taveramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar, obunachilar. Obunachilar, bizda endi ikkinchi partiya, ikkinchi partiyamizga mana bunaqa oq yuz go'zallaridan, Qo'chqorda haqiqiy noyoblaridan, yoshini boqaman deganlar, akalar, bugun aloqada bo'laverasizlar. Mana buni qaranglar, yuz boshlari, quloqlari haqiqiy chiroyli, oyoqlari stakan tuyoq, dimba boshlari ham nihoyatda chiroyli. Mana buni tumonchasi ham bir oldi, akalar, qaranglar. Erinmasdan oxirigacha ko'rib tursalar, akalar, chiroyli qilib sizlarga yoritib beramiz. Akmaljon, to'rt bosh ekan ikkinchi partiyamizga. To'rt bosh, Murodjon, Qo'chqor, Murodjon, zot yo'nalishida o'zlari tarbiya yoshdan tarbiyalaman degan obunachilarga tavsiya qilamiz, Murodjon. Akmaljon, necha oylikka beramiz bularni? Bular 6 oylik atrofida, 5 oylik, 6 oylik atrofida. 5-6 oylik atrofidagi, akalar, qo'zi qo'chqorlar ekan. Orqa boshlariga qo'ygan tayyor uyga olib o'tirib qo'ygan. Yungini olaman deb o'tirmas ekansizlar, akalar, qaranglar. Yungilarni olib qo'yilgan, xudo xohlasa, mana haqiqiy zo'rida mana. Murodjon, bu 30 ta qo'y ichidan terib olaman qo'y. Murodjon, bu. Mana oq yuzlardan, akalar. Mana qiziqqanlar aloqa chiqarasizlar, qaranglar. Soldatga o'xshab terilib turibdi jonivorlar. Haqiqiy zo'rlaridan mana. Quloq boshlari but-butun mana hammasini bittasini quloqda igna bor ekan, akalar, qaranglar. Mana yuzlari oq yuzlar. Mana orqa boshlariga alohida ahamiyat berasizlar. Orqa boshlari, dum boshlari o'ziga bachkan emas qo'ylar. Osilib ketmagan, mana haqiqatdan terib olingan ekan, qaranglar. Oq yuzi variantlardan. Qiziqqanlar aloqa chiqarasizlar, xudo xohlasa. Xo'p, bir 5-6 oylik atrofida dedingiz buni? 5-6 oylik atrofidagi qo'zi qo'chqorlar ekan. Mana, hurmatli obunachilar, xudo xohlasa, chiroylilar. Bir o'lchab olaylik, Murodjon, buni. Bo'y-bastlarni o'lchab beramiz. Lekin shalpon quloq ekan, Akmaljon, quloqlari ham. Garmon. Haligida ham yo'q uni, to'tiqushda ham. Qaranglar, akalar, qaranglar. Quloqlari ham shalpon quloq. Metrda olib keling. Bo'y-bastni ham o'lchab beraylik obunachilarga. Mana, akalar, xudo xohlasa, yerdan chiqqani chiqqaniga, akalar, olishaveradi mana. Chiqqaniga olavergansizlar, xudo xohlasa. Quloqlari ham nihoyatda chiroyli, o'ziga yarashgan. Hammasi bir xil, Murodjon, standart. Mana, hammasi, akalar, bir xilda, mana, qo'chqorlar, mana. Hammasi, xudo xohlasa. Boqishsin, mana, daromad qilsin. Soliqqa qo'shib Xo'p. yaxshi. Akmaljon, yeb icharda muammosi yo'q. Yebisda umuman girama muammosi yo'q. Yedirib ichirib qo'ysalar, bir hafta garantiyalari bor. Bir hafta garantiyalari bor. Xo'p, Akmaljon, endi buni qiziq joyi narxida. Narxini nima deymiz? Murodjon, 5 million so'mga Vodiy bilan Toshkentga yetkazib olib beramiz buni. 5 million so'mdan hammasi bir joyga olgan. Samarqandga ketaveradi bolani. Mana, akalar, bir joyga olgan odamga, xudo xohlasa, 5 million so'mdan, mana, xudo xohlasa, uylariga yetkazib olib berishar ekan. Bitta olaman desa ham telefon qilsa, telefon qilib ishini bitiramiz, xudo xohlasa. Xo'p, bitta olgan odamgacha savdosi bor o'zi? Savdosi bor, xudo xohlasa, tanlab olishadi. Tanlab olishga savdosi bor ekan, akalar, mana. Kelishamiz, telefon qilishadi, ishlar bitadi, xudo xohlasa. Bo'ldi, joningiz sog' bo'lsin, akalar. Kimga qiziq bo'lsa, aloqa ochib ko'rasizlar, xudo xohlasa, ishlaringizni ustidan bitirib beradilar. Akalar, bizni kuzatishda davom etinglar, bizda endi keyingi partiya. Hurmatli obunachilar, bizda endi so'nggi partiya, so'nggi partiyaga mana bunaqa barralarda haqiqat noyoblardan quloq alohida ahamiyat berasizlar, garbonuslariga, akalar, qaranglar, quloq tashlab turishlariga haqiqat zo'r ekan. Akmaljon, bu qo'chqor ekan, do'stim. Qo'chqor, Murodjon, 2 dona qo'chqor, 3 dona urg'ochi, Murodjon. Barajalizlari ham kelgan ekan, mana. Mana. Bular urg'ochi. 3 dona urg'ochi, mana shu 3 dona ikkalasi urg'ochi. qo'chqor, Murodjon. Ikkita qo'chqor. Mana shu ikkita kattamiz qo'chqor. Ikkita kattasi qo'chqor ekan, jonivorlar. Mana shu ikkalasi qo'chqor. Haqiqat zo'rlardan ekan, akalar, qaranglar. 3 dona urg'ochi. Issiq bo'lganligi uchun qo'ylar ham kallasini yeb olyapti, obunachilar, qaranglar. Noyoblardan boqaman deganlar, akalar, aloqada bo'lasizlar bizga. Akmaljon, shalpon quloq ekan hammasi. Shalpon quloq, oq yuzlar, Beshkent qo'chqorlari, Murodjon, qo'ylari bular. Beshkent qo'ylari, akalar, qaranglar, xudo xohlasa. Akmaljon, bo'y-bastini nima deymiz? Bo'ylari 70 plyusga olishaveradi, Murodjon. 70 plyusga. Xo'p, bu yerda 3 ta urg'ochi, 2 ta qo'chqor ekan, akalar, xudo xohlasa. Menga 3 dona urg'ochi, bitta qo'chqor jo'natib ber desa ham berib beraveramiz. Qo'chqor tanlab, monasi desa, netkalasa kelishaveramiz. Qaysi qo'y yoqsa, aloqa Qaysi biri, ha, qaysi biri yoqsa aloqa chiqishaveradi. Akalar, quloq boshlari alohida ahamiyat berasizlar, qo'chqorlarni quloq boshlari ikki o'nligi ham Bir-biridan go'zal, o'sha tanlab olishaveradi. Shuning uchun qo'shib berdik ikkalasini, Murodjon. Oq yuzi variantlardan. Orqa boshlariga ahamiyat berasizlar, orqa boshlari osilib O'zlari ketilgan. tanlab olsinlar, o'sha ikkita vibr qilib, ikkita qo'chqor qo'shib qo'ydik ularga. Qo'chqorlar yirik ekan, Akmaljon, bular. Qo'chqorlar yirik. Mana bu ikkitasi urg'ochi, akalar, qarang. O'zidan ko'payib yuraveradi. Xudo xohlasa. Qo'chqorda ham qidirib yurishmaydi. Bu tarbiyalashguncha so'nglar, qo'chqor ham tayyor turib, qo'chqor qo'shilashaveradi. Mana, akalar, xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. 3 ta urg'ochi, 2 ta qo'chqor. Xo'p, xudo xohlasa, bo'y-basti nima deymiz, Akmaljon, bularni? Bo'ylari 70 ga olishaveradi, Murodjon. 70 ga olishaveradi, xudo xohlasa. Mana, haqiqiy zo'rlardan boqaman deganlar aloqa chiqaverasizlar. Yebisida muammosi bir haftasini olishaveradi. Girama muammosi yo'q. Yedirib ichirib pul sanashaveradi. Bir hafta garantiyasi bor. Bo'ldi. Xo'p, Akmaljon, endi buni qiziq joyi narxida. Endi video so'ngida ko'p cho'zmaymiz, narxiga o'tamiz. Bir joyga olishsin, necha puldan beraveramiz? 4,5 million so'mdan Vodiy bilan Toshkentga yetkazib borib beramiz, Murodjon, buni. 4,5 million so'mdan Vodiy bo'ylab Toshkentgacha, xudo xohlasa, yetkazib, xudo xohlasa, o'zlari olib borib beradilar, akalar. Bitta olaman deganlar ham aloqa chiqsa, Akmaljon? Bitta olaman degan odam, yarimta olaman degan odam telefon qilsa, ishlari bitadi, xudo xohlasa. Qo'ya olaman degan odam ishi bitadi. Urg'ochilar ajradi akalar, qaranglar, mana bular urg'ochi akalar. Mana ikkitasi qo'chqor, mana qo'chqorda, akalar. Bir ahamiyat berasizlar. Birdan Garbonoslari. ikkitasi Edilboyda, Murodjon. Ham bo'lgan, Murodjon. Nechinglar ham bo'lgan, ha? Ha, shunday olib borib boqishaveradi, tayyor. Nechinglar ham, akalar, qilib qo'yilgan ekan, xudo xohlasa. Mana haqiqiy zo'rdan boqaman deganlar aloqa chiqaverasizlar, xudo xohlasa, ishlaringni ustidan bitirib beradilar. Shalpon quloqlardan ko'plar, garbonoslar Qo'chqorlar o'ta bo'lakcha narsa, Murodjon. Tavsiya qilaman. Akalar, qiziqqanlar aloqa ochib ko'rasizlar, xudo xohlasa, ishlaringni bitirib berishadi. Xo'p, tanlab olishga savdosi bor. Savdosi bor, ishlari bitadi, telefon qilishsa, Murodjon. Bo'ldi, akalar, xudo xohlasa, tanlab olish savdosi bor ekan. Xudo xohlasa, ishlaringni Qo'ya bitirib olaman beradi. degan odam ishi bitadi, xudo xohlasa. Bemalol telefon qilishsa. Xo'p, so'nggi partiyada biz, do'stlar. So'nggi partiyamiz. Bor. Laykni bosib, obuna bo'lib qo'ysa, hamma partiyada chiroyli qilib xayr sunnat qilib beramiz, Murodjon. Bo'ldi. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, ketkazgan vaqtlaringiz rozi bo'lsa, hamma chorvasiga Alloh baraka bersin. Mana shunaqa yoshidan boqaman deganlar aloqa ochib borasizlar, xudo xohlasa, ishlaringni do'stlar bitirib beradilar. Kelgusi videoda ko'rishguncha xayr.